Mana ikki моцпресс larimiz tayyor bo'ldi. Размер i 1.40 ga 270. Spark ballonlardan qilib berdik. Ballon holatlari мощный. Cobalt avtomobilga qilib berdik. Jizzakka qilib berdik. Решётка si olinib qo'yiladigan. Kimga shunaqasi? Ha. Mana yechiladi, akajon. Mana shu yerda болт larni yechasiz, kerak emas vaqtda olib qo'yasiz buni. Kimga shunaqasi kerak bo'lsa, adres Samarqand, Jomboyda. Tog'a, qanaqa bo'ldi? Zo'r, zo'r, zakaz. Ma'qul bo'ldimi? Narx navodan kuyingiz to'qmi? Mana 14lik Spark ballonlar qilib berdik. Adres Samarqand, Jomboyda. Bir мост ni, ikki мост ni mana bu yerda tayyor пресс larimiz ham bor. Tayyorlab ham beramiz. Mana taglari. Ha, буровой труба, amortizator ресор bor. Kimga shunaqasi kerak bo'lsa. Mayli, tog'a, yo'lingiz bo'lsin, sog' bo'ling. Murojaat qilaverasizlar.